Assalomu alaykum barchaga. Cobalt avtomobilni qabul qildik. Bu asli o'zimizga qarashli Cobaltda konditsioner ishlamaydi-da. Mashinada sabablarini ko'rib chiqamizda. Konditsionerimiz yo'q, knopkasi ham bosiq, sovuq tomoniga olingan. Bu mashinada konditsioner programmada ishlamaydi. Programmada uzuq holatda. Sabab bu mashinaga cruise control yana DHO avtozapusk yoziladi. Shunda bunga avtozapusk yozilgan paytda konditsioner uzib qo'yilganda buni yana bitta hozir birgalikda ko'ramizda. Parametrlar orqali qanday qilib bilib olish, simlari butunmi, butun emasmi, shularni hozir birgalikda ko'ramiz. Skematikda motorga kiramizda, motordan переменныйni tanlab, ya'ni datchiklarni реальный временida ko'rsatadigan joyini tanlab turib, shu joydan belgilaydigan narsalarimiz bor. Signal zaпрос konditsioneri, relay kompressor konditsioneri, komanda. Ya'ni signal zaпрос konditsionerini shuni bosganingizda ko'radi. Relay kompressori konditsioneriga buyruq chiqadimi, yo'qmi shuni ko'rsatadi mashinada, mana motorda. Buni tanlaganimizdan keyin mana hozir bizda mana signal zaпрос konditsioneri выключен o'chiq turibdi. Lekin bu yerda yo'q turibdi. Signalni ko'rmayapti. Ya'ni zapros yo'q, konditsioneri yoqqani. BSM orqali konditsioneri yoqqani motorga buyruq keladi. Ya'ni konditsioneri yo'q deb buyuradi. Shuni bizga ko'rsatadi. Buyruq bormi yo'qmi? Buyruq yo'q. Endi yana bitta parametr relay kompressor konditsioneri komanda. Ya'ni konditsioner kompressorini relaysiga komanda chiqaradi. Buni EBU chiqaradi. Ya'ni motor kompyuteri. Buni biz naborda исполнительный mexanizmdan ishlatib ko'rishimiz mumkin. Исполнительный mexanizmga kiramizda kompressor konditsioneri degan joyda mana включение, выключение bor. Biz включениeni bossa mana ketdi. Konditsionerga buyruq ketdi. Bu degani bizda simlarimiz butun, kompressorlarimiz ishlayapti degani, lekin buni vizualni, ya'ni ko'rib proverka qilsa bo'ladi. Ya'ni qanaqa? Hozir birgalikda tomosha qilamizda. Mana kompressorimizni fokus yaxshi emasda. O'sha yerda shkif bor. Biz bu yoqda buyruq berganimizda shu ishlaydi. Buyruqni olganimizda to'xtaydi kompressor. Bu degani bizda simlari, relaylari, предохранительlari butun degani, qolgan joyini ko'rmasa ham bo'ladi. Endi bunga hozir boshqatdan programma yozsak, xudo xolasa kompressorlar ishlaydi va o'zining holatiga qaytib keladi. E'tibor uchun rahmat. Bundanda qiziqarli, foydali ma'lumotlar bundan keyingi videolarda inshaalloh biz bilan birga bo'lishga podpiska boshlashni tavsiya qilaman.